Hammaga salom, sizlar bilan Rezer UZB. Amanu esa Rek. Bugun biz PvP jangida jang qilamiz. To'g'rimi, Rek? Ha, to'g'ri. Qani bo'lmasam qo'limizni urushtirdik, bo'lmasam go boshladik. Video tezlashtirgan holda ketdi, boshladik. Nima kiyardi o'zi? Birinchi bo'lib кожаный dan незерит darajasigacha. Кожаный kiygan, tushunding? Mazza. San nima qilyapsan? Кожаный kiy. Ahmoq. Кожаный kiyyapsanmi? Keyin men nima qilyapman? Кожаный kambag'allarga o'xshaydi-ku. Menga yoqmaydi. Birinchi PvP jangimizda shunday qilamizda, Rek. Bo'lmasam qani go boshladik, jangimizga kir. Kir jangimizga. Bo'lmasam boshladik. Qani ketdi jang. Rek, 5 ta zombiga qarshi chiqqansan, to'g'rimi? Hmm. Lekin men 5 5 ta ta emas, 500 ta. Voy, adashib ketibman. Ha, 500 ta zombi. Lekin birortasi ham senga urim joningni olgan, birorta joningni? Yo'q. Demak, sen PvPda juda kuchlisan, to'g'rimi? Ana o'zi qanchaga ko'zim yaltirab ketdi. Qani boshladik. Qani ushla, aytgancha o'qingni o'qibman. Yana qayerga ketdi? Bunda savolli hali esimga chiqyapti. Endi kutish kerak. Na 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 na. A, Bo'l bo'ldi. tezroq. Nima bo'ldi shunda? 1 2 3. Go! Qani ketdi? Qani ketdi. Qani to'xta. Rek? Nima qildik hozir? Axir bu mumkin emas edi-ku. Men bitta oldim xolos. Ya shu zarra emas ham g'alati ketdi, lekin tegdi. Tegmabdi. Tegmadi. Rek, senchi Jonim olishim maymunga qiyin. Sen maymunga o'xshab urishyapsan. Men jangda juda kuchliman, shuni bilasanmi? Agar Hop, ko'ramiz, hop, Agar ko'rasan. Rekda maymun desa, kuchayib ketib qoladi o'zidan o'zi. Rostdan ham kuchayar ekan. Balki chiqoq. Voy. Nima bo'ldi? Братишка, братишка. O'shaning uchun Rekda maymun demaslik kerak edi, to'g'rimi? Yana bitta. Yo'q, sen maymunsan shundoq ham. Qani, endi video tezlashtiramiz. Endi toshlaymi? Ha. Lekin bu toshga ham o'xshamaydi. Men burunduq olaman. Endi olmadan bir 5 tacha, yo'q, ikkita olamiz. 5 ta, bundan keyingi jangda 10 ta olma olasan. Уже Rek juda sekin oladi har doimdek. Meni nima balolar Yana ozgina chiqyapti? kutamiz. Yana ikkita video Rezer, tezlashtirib meni nima turaman. balolar chiqyapti? Asabim zo'ryapti. Nima chiqyapti ekan? Tumaloq narsalar chiqyapti. Tumaloq? Olmanikimi bu? Ha, effektmi? Ha, olmaniki. Rek. Hozir. Qani boshladik jangni, jangni boshladik. Bu yoqqa. Bu yoqqa dedim senga. Mana senga, mana. Bu jangda endi men yutaman, chunki кожаный jangda san ancha kuchlilik qilding, to'g'rimi? Mana bu yerga kel. Nega Yana seni endi kelmayapsan? bu safar maymun demayman, chunki bilaman nima bo'lishini. 10 ta jonimdan ikkita qoldirib qo'yib, yutqizdirib qo'ydi. Yutqizding, Rek, Rek. Yo'q. G'irromchilik qilma. Yutqizding, Rek. Kelishini qaranglar, jo'jaga o'xshab. Balki hali yutqizmadi. Yutqizding. Mayli, bitta imkoniyat beraman yig'laganim uchun, to'g'rimi? Qani go bo'lmasa. Men uchiraveraman. Turundingda. Myaxki, endi o'zingdan ko'rasan hozir. Hozir shu turishingni o'zidayoq yo'q qilaman. Mana senga. Xo'yitga olib borib olamiz, burchakka qisib turib. Ye, qochib ketyaptimi? Hozir endi ana yutqizding, chunki ikki marta yutqizding. Go. Yo'q, yo'q, yo'q. Ya, Bunaqasi bo'ldi. ketmaydi. A, Bunaqasi bo'ldi ketmaydi. endi. Axir ikki marta senga imkoniyat berdim. Endi yana video tezlashtirib turamiz. Ujrek ezilishni boshladi. Oq kiyimlarni kiyaman. Ana kiydim. What? Ovoz qattiq ekan lekin. Rek ahmoq bo'lib qolyapti shekilli. Qara, go. Endi to'p bordi. Endi trident olmagan. Endi men olaman endi. Man trident olganman, lekin Rek bunaqa narsani olishini o'zi ham bilmaydi. Chunki do'stlar, trident temirli darajada уже chiqishi kerak. Nu yo totem, yo qalqon, yokida oltin olmani almashtirib trident olish kerak. Lekin Rek buni bilmaydi. Bu yoqqa ya la'nati, bilib qol shekilli. Qani bo'lmasam jangni boshladik, Rek. 3 2 1. Qani go. Nimalarni? Yu, sen zombimisan shunda? Ha, bu Daryo zombisini tridentni qaytarib olay. Olay. Narsam olib kel. Bu seniki emas. Meniki olding, qani meniki? Seniki sondig'ingda, Oldim ahmoq. deyapman, ahmoq. Seniki sondig'ingda. Yo'q, olding, men otdim hozir, olib kel. Bu o'yindan Bu sen chiqarib olib kel. otmading. Otmading. Bu yoqqa, bu yoqqa. Mana senga. Mana unishingni ol. Nima? Mana senga. Bu tridentni Hozir, hozir. Qani meni? Hozir trident olganiga deyapsan, shunda bilib ol. Mayli, endi oldi, endi tridentini bermaymiz. Olib kel. Usha. Qani go. Hozir Rekni ikkinchi marotaba yo'q qilamiz. Mana shu yerda o'zi yo'q qilamiz. Yo'q. O'ldi. Rek 2 1. Ya o'yindan chiqmasam bo'lmaydi shekilli. Yo'q, mahki, mягкий. Bu endi shunchaki oddiy jang, chunki men raundda yutib oldim temirli darajada. Burchaga qisib oldingmi meni? Qarab tur, hozir ko'rasan, men zo'r aylanib. A, ikkalasi ham. 160 gradusga aylangim kelyapti. Yo'q, 160 tami? Bu juda oson-ku. 106 chi? U ham oson. 360 gradus. Eng qiyini. Lekin sen unaqa qila olmaysan. Gradus. Uni faqat F qila oladi. Qani, buyoqgachi. To'xta, raund tugadi-yu. Ketdik endi, salomlashamiz. Xayrlashamiz. Xayr do'stlar, ikkinchi qismni kutib qolinglar. Xayr. Xayr. Obuna bo'ling.